Man tushunmadim, menga tashlayapsanlarmi? Tushunmadim. Hamma yig'ilib olib bu yoqda mani ma'ruf xurmo deyishadi. Hamma narsani pichoq bilan hal qilaman. Tushunmadim, tashlayapsanlarmi? So'yib tashlayman ishonlaringni. 20 minut qoldi onasini emizini. Hammani g'ajiyman, bilib qo'ylaringni. Sanmi? San tashlayapsan menga? Xamir, nozikgina xamir bilan ustiga go'shtlarni taqlab qo'yibsan. Yevaraman, yevaraman. Sancha lag'mon, quloqqa lag'mon ilishni bilasan faqat. Tushundingmi? G'ajiyman sani. San qo'chqor. Nima qo'chqor tashiydi? Hammada sandan chiqibdi hamma gap bu. Yeb tashiyman, g'ajiyman. Baliq, san gapir. San baliqsan-ku, san gapirolmaysan-ku, san nima sen menga tashlayapsan? Sur deyapman. Birinchi, hop, san endi sanlar ayollarni bir yaxshi ko'rgan Sezar bilan мужской каприз, to'g'ri, sanlarga gapirib bo'lmaydi, lekin ishlayonlaringni ikkalangni pichoq bilan hal qilib qo'yaman, tushundinglarmi? 20 minut qoldi, hal kutib turlaring, hozir ahvolinglarni ko'rasanlar. Hammasi haddidan oshadi, nima u? Haddidan oshmasin, pichoqlayman, pichoqlab tashlayman.